Assalamu alaikum bir film kanalı kapatmışçıkları. Bir çıraylı şiir oku kaldım. Şiir merhaba Kerim Aliki. Latifat Yusuf oku berdi. Çıraylı şiir eken akın adamı içtik görünle. Yaksa like basınla. Fikir bildirinle. Kızım kıldı konğırak. Ovozu da hayacan. Dedi. Sizni ko'rishga bormoqchiydim onajon. Kecha o'tsam bo'lardi. O'g'limning mazasi yo'q. Sindiribdi qo'lini. Bilasiz-ku, o'zi shuq. Qarasang bo'lmasmidi deb urishdi dadasi. Bir narsa bo'lsa, menga yopishadi hammasi. Beparvosiz deb rosa javradilar qaynonam. Yaxshi ham dam olishga ketgandilar qaynotam. O'sinim ham tug'dim deb qo'lin urmaydi ishga. Supur, sidir, kir, ovqat. Ko'milganman yumushga. Yon qo'shnim erimni bir ayol bilan ko'ribdi. Shu kunlarda o'zi ham boshqacharoq yuribdi. Og'riyapti simillab, negadir chap kuragim. Biron dori ichsammi, sanchiyapti yuragim. Keyingi haftalarga biroz bo'shab qolaman. Bolalarni bog'chadan olaman u boraman. Bir xalta olma, uzum, pishiraman qatlama. Anjir olib boraymi? Nima yeysiz, ayting-da. Endi qon bosimingiz oshmay qoldi yaxshiyam. Mol yog'i, quyruq yog'in yemang endi astiyam. Dedim. Qon bosim hayvon yog'idan ham oshadi. Bolalarning o'y, tashvish dog'idan ham oshadi. Ovozingni taniboq, dori ichib olgandim. Bir g'amni aytmasaydi deb tashvishda qolgandim. Dedi. Qilib beraymi, yo'qsiz go'shtdan chuchvara. Qattiq ko'katlar solib ichib olardingizda. Shodlik eliksiri bor dedilar shokoladda. Yesangiz olib boray, yaxshisidan bir xalta. Dedim. Shokoladingdan har kun olib ye o'zing. Qaynonanga, eringa kulib tursin. Yuz ko'zing. Tashvishingni uyinga ko'mib kelgin. Jon qizim, mening oldimga faqat kulib kelgin. Jon qizim. Qaynonangning samimiy salomini olib kel. Eringning faqat shirin kalomini olib kel. Yomonlab kelsang, men ham yomon ko'rib qolaman. Uchrashganda ularga qovoq solib olaman. Yana o'zingga qiyin. Ninalarin sanchishar, seni bir chivin chaqsa mening jonim achishar. Bolalaring haqida ham eshita yaxshi xabar. Yiqilmasin, sinmasin. O'zing ham bo'lma kasal. Eringa ham kuyinma. G'amdan so'ladi yurak. O'zingni ehtiyot qil. Erga sog' xotin kerak. Jon bolam, jigar go'sham, qilgin sabru qanoat. Kelgin biznikiga ham. Ering bersa ijozat. Bir yozilib ketasan. Marhabo ham keladi. U shir aytsa kenoying o'yin tushib beradi. Bizning uyda yashash yo'q. Keng dunyoni tor qilib qo'shiq aytib beraman. O'qloqni dutor qilib xalta palta ko'tarma. Suyunsin desang onam, yuragingni to'ldirib quvonch olib kel, bolam. Marhabo Karimova.